Opajon, bu 50 million, 100 million, 150 million, 200 million. Opajon, endi inshaalloh sog'ayib ketasiz. Azizlar, biz yuzlarga tabassum ulashamiz. Har bir bosayotgan laykingiz tabassum. Sizlar haqiqiy portlagan emotsiyalarni ko'rmoqchimisizlar? Biz esa davom etamiz. Men kechalari uxlamadim bittayam. Faqat yozib chiqdim odamlardan, iltimos, yordam qilinglar. O'lmayman, ham balamni to'yini ko'ray dedim. Oxiri Allohdan so'raysiz. Allohdan juma kuni turdimda Xudodan so'radim. Xudoyim, oyoqlarimga jon ber, menga yordam bergin Xudoyim dedim. Inshaalloh bir dona layk bosib qo'ying. Biz uchun bu faqat motivatsiya. Biz to'xtamaymiz. Yaxshilik izlab to'xtamaydi. Har bir obuna bo'lgan inson ehson qilyapti. Har bir laykingiz ehson. Duolaringiz ehson. Tashlagan pulingiz ehson. Va opam ham inshaalloh sog'ayib ketadilar. Keyingi yetim bolaga biz qadam bosamiz. Sizchi? Obuna bo'lishni unutmang.